Bugün Xudo xohlasa sizlar bilan ishlab chiqarish, ya'ni производство bo'limini o'tamiz. O'tgan dars sklad bo'limida перемещение товаров qilib, kerakli korxonani materiallarini, asosiy xomashyo va materiallarini asosiy ombordan navoyxona skladiga, navoyxona omboriga berish jarayonini ko'rib chiqdik. Endi bugun esa o'sha materiallar orqali ishlab chiqarish jarayonini qilish tartibini ko'rib chiqamiz. Trepniz nakladnaya degan bo'lim bugun bizlarga kerak bo'lmaydi, chunki перемещение товаров qilib olib bo'ldik. Shuning uchun buni ortiqcha qiyinchilik tug'dirmasligi uchun ko'rsatib o'tmayman. Bu bo'lim siz ham ishlab chiqarish jarayonini qilish mumkin bo'lganligi uchun отчёты производства за сменуга kiramiz. Добавить tugmachasini bosamiz. Yangi dokumentni ochamiz, hujjatni 13 aprel sklad. Endi qaysi bo'limda ishlab chiqarish bo'lyapti? Navoyxona omborida bo'lyapti. Navoyxona skladi va bu qaysi podrazdeleniyaga kiradi? Non sexiga. Mana shunday tartibda tanlab qo'yamiz. O'zi avtomatik ravishda 20-10, ya'ni asosiy ishlab chiqarish shotini qo'yib chiqyapti. Asnanoye proizvodstvo asosiy ishlab chiqarish jarayoniga bo'ladi. Endi pastga tushamiz, dabavit tugmachasini bosamiz. Produksiya degan joyga mahsulot nomini kirgizamiz. Qanday mahsulot bizlar ishlab chiqaramiz, o'shani kiritishimiz kerak. F4 yoki 3 nuqtachasini bosamiz, produksiya degan joyga kelamiz. Buni avval yarim tayyor mahsulot polifabrikat qilib, keyin yana yarim polifabrikatlardan yana yarim tayyor mahsulot lardan yana tayyor mahsulotlarni ham qilish mumkin. Bizlar esa birdan tayyor mahsulot yaratish jarayonini ko'rib chiqyapmiz. Uni kim xohlasa avval masalan yarim tayyor mahsulot xamir bo'lsa, xamir qilish jarayonida keyin yana ustiga biron bir materiallar qo'shib tayyor mahsulot qilish jarayonini o'zi ko'rib chiqishi ham mumkin. Hammasini tartibi bir xil bo'lganligi uchun birdan tayyor mahsulot yaratish jarayonini ko'rsatyapman. Produksiyaga краткое наименование, masalan non qo'yamiz. Non mahsuloti ishlab chiqarilsa, yedinitsa izmeriniga shtuka qo'yamiz, donalab sotamiz. Stavka bezende hozircha tursin. Nomenklatura gruppasini ochamiz. Mana bu yerda nonimiz bor, o'zi non tayyorlab qo'ygan, yozib qo'ydik, oldingi darslar kiritib qo'ygandik. Mana nonni qo'yamiz. Statsiya zatratni ham to'ldirib qo'yishimiz mumkin, qaysi xarajatga boradi. Buni ham dabavit qilib non xarajatlari deb yozib qo'ysak ham bo'ladi. Materialni rasxodiga kirgizib qo'yamiz. Okey. Mana non xarajatlarini kiritdik. Endi bitta zapisat tugmachasini bossak, ko'rdingizmi, mana bu yerda ochildi, boshqa bo'limlarimiz ochildi. Zapisat qilib qo'ygandan keyin yoki bo'lmasa bitta okey bosib qo'yib, yana boshqatdan izminit qilishimiz mumkin. Mana bu yerda bizga kerakli bo'ladigan joyi bor. O'zi shita uchotiga qarasalaringiz 28-10 ga o'zi avtomatik ravishda qo'yyapti. Chunki non mahsulotimiz bizlarning korxonamizga tayyor mahsulot, produksiya. Demak, tayyor mahsulot degani mana shu produksiya degani. Tayyor mahsulot bo'lgandan keyin avtomatik ravishda 28-10 ga olyapti. Uni sotganda 90-10 ga oladi. Bo'yicha xarajatlar 91-10 ga, sotilgan mahsulot tan narxi bo'yicha xarajatlar 91-10 ga avtomatik ravishda olib boriladi. Shularni o'zi Adines dasturi 1S programmasi qo'yib chiqadi. Bizga kerakli joyi mana shu yer. Eng muhim joylardan biri mana shu yer, diqqat bilan ko'rishlaringizni so'rayman. Dabavit tugmachasini bosamiz. Naymenovaniga bu yerda nima yozamiz? Bu yerda shu non mahsulotiga ketadigan xarajatlarni qo'yib chiqishimiz kerak. Shuning uchun mana bu yerda xarajatlar me'yori deb yozib qo'ysa to'g'ri bo'ladi. Xarajatlar me'yori yoki norma rasxodov deb yozib qo'ysak ham bo'ladi. Xarajatlar me'yori. Demak, non mahsulotiga ketadigan xarajatlarni hisoblab chiqishimiz kerak. Bitta dona nonga ketadigan xarajatlarni kalkulyatsiyasini qilish, xarajatlarni qilish sal qiyinroq bo'lganligi uchun 1000 ta dona nonga ketadigan mahsulotlarni, materiallarni kiritib qo'yamiz bu yerda. Mana 1000 ta dona nonga ketadigan materiallar. Xohlasalar bittaga, 10 taga xohlagancha qilish mumkin. Sal kattaroq miqdorni olsak, nima, osonroq bo'ladi.
aniqroq bo'ladi. Nomenklatura, demak, mingta nonga nimalar kiradi yozib chiqamiz. Materialiga kiramiz. Avvalambor un kiradi. Demak, mingta nonga 280 kilogram un ketar ekan. Yana davolat qilamiz. Bu materiallarimiz mavjud sal ko'proq yoki kamroq ketishi mumkin, lekin buni bitta korxona misolida tushuntirib beryapmiz. 1,5 litr ketadi. Yo'q. O'sha korxona ma'lumotlari asosida kalkulyatsiyani qo'yib chiqyapmiz. Tuz 1,5 kilogram ketar ekan 1000 donaga. Yana ketadi drojji qolyapti. Mana drojji ketar ekan 0,350 kilogram. Demak 350 gram ketar ekan. Kilogramda bo'lganligi uchun drojimiz mana kilogramga turibdi. Shuning uchun 350 gramni kilogramga aylantirib yozdik. Mana OK tugmachasini bosamiz. Mana hamma 1000 dona nonga ketadigan materiallarni kalitsiyasigacha kiritib chiqdik. Faqatgina mana bu yerda aslamlar degan tugmacha bor. Mana shuni bosib qo'ysalaringiz ortiqcha tanlash shart bo'lmaydi. Qachonki nonni tanlaganlaringizda avtomatik ravishda xarajatlar me'yorini o'zi chiqaradi. OK tugmachasini bosamiz. Mana nonni ustiga enterni bossak, mana xarajatlar me'yori o'zi chiqdi. Agar uni qora qilib qo'ymasalaringiz, agar kalkulyatsiyani o'sha materiallarni o'zi ko'rsataman, zapolnit qilishga chiqmay qoladi, sarson bo'lishlaringiz mumkin. Shuning uchun qora qilib qo'yishlaringizni tavsiya qilaman. Non kalichestva. Masalan, 13 aprelda 200 dona non ishlab chiqarildi deyaylik. 200 dona. Cena planovaya. Planovi narxini qo'yamiz, 1,5 ming so'm bo'lsin. Bu kalkulyatsiya qilganda rejalashtirilgan narx bu. Bu narx oy oxirida tranzit shotlarni yopgandan keyin aniq bo'ladi. O'zi kalkulyatsiya jarayonini qilishni ham ko'rsataman. Bu yerda mahsulotimizni, o'sha non tayyor mahsulotimizni kalkulyatsiyasini ham ko'rsatgan paytimda ko'rsatib o'taman. Bu faqat rejalashtirilgan narx bo'ladi. O'yaqni o'zi qo'yapti 28.10 nonga ketadigan xarajatlar. Uslugi shart emas, biron xil uslugalari yo'q. Vazratni atxodi. Agar shu nonimiz bironta atxodi bo'lsa, masalan, unmi yoki biron narsasi atxodi ham bo'lsa, mana shu yerdan atxodlarni kiritish qo'yishimiz ham mumkin. Lekin mana shu non mahsulotiga atxod chiqmaydi, shuning uchun kiritish shart emas. Ba'zi bir mahsulotlarga chiqqandan keyin o'sha atxodini joyini to'ldirib qo'ysalaringiz, o'zi avtomatik ravishda atxodlarni ham chiqaradi. Endi materialiga kelamiz. Mana shu 200 ta nonga ketadigan xarajatlarni topish uchun faqatgina zapolnit tugmachasini bosib, OK tugmachasini bosib qo'ysak, mana shunday ravishda o'sha 200 ta nonga ketadigan xarajatlarni o'zi avtomatik ravishda topib, xarajatlarga o'borib qo'yadi o'zi. Xarajatlar me'yoriga qarab, bizlar qo'ygan xarajatlar me'yoriga qarab o'zi spesat qilyapti. Ya'ni xarajatga o'borilyapti. Mana shu 20-10 xarajatlariga mana shu materiallarni olib borish jarayonini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. OK tugmachasini bosamiz va provodkasini mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Provodkasi hozir chiqmayapti. 20-10 OK tugmachasini bosdik. Ana endi chiqdi. Mana qarasalaringiz, debit 28-10, kredit 20-10, debit 28-10, 28-10 bu ishlab chiqarish jarayonini ko'rsatyapti. Demak, mana shu avval mana bularni ko'rish kerak. Material xarajatlari 20-10, ya'ni ishlab chiqarish xarajatlariga borib, keyin tayyor mahsulot tannarxiga kiritilganini ko'rishimiz mumkin mana bu provodkalardan. Endi mana shu 28-10 da turgan o'sha nonimizni, tayyor mahsulotimiz hozir navoxona skladiga turibdi. Mana shu skladdan, mana shu ombordan endi asosiy omborga berish jarayonini ko'ramiz. Yana sklad bo'limiga qaytamiz. Перемещение товаров qilamiz. Добавить tugmachasini bosib, OK ni bosamiz. Отправитель. Demak, navoxona skladi получатель bo'ladi asosiy ombor, asosiy основной склад. Добавить tugmachasini bosamiz. Tayyor mahsulotimizni, produktsiyamizni olamiz. Количество 200 kg edi. Bu yerda qanday operatsiya bo'lyapti? Ishlab chiqarilgan tayyor mahsulotimizni
Navoiyxona omboridan asosiy omborga olish jarayonini ko'rib chiqyapmiz. Shuning uchun provodkasi 28.10, 28.10 bo'ladi. OK tugmachasini bosamiz, provodkasini ko'ramiz. Debit 28.10, non, chok proizvodstvo za smeni, asnovnoy skladga kelyapti. 28.10, non, Navoiyxona skladidan. Rejalashtirilgan baho 300 ming so'mni tashkil qilyapti. Bazılar bitta shu yerda bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana 3-aprel soat 9:59 bo'lyapti. Achot proizvodstvoga kristallarizaga mana shu soati 000 turibdi. Agarda mana shu soat 000 emas, mana aytaylik 12 bo'lib qolgan bo'lsa, peremishene tavarifga mana shu 9:59 OK tugmachasini bossalaringiz chiqarmaydi. Mana senda skladinga deydi, Navoiyxona skladinga bunaqa mahsulot yo'q deydi. Ko'rib turganlaringizda mana shu Navoiyga meniki bo'lmayapti deb qol ketmasliklaringiz uchun ko'rsatyapman. Hatto sekundigacha bu adres hisobga oladi. Mana shunaqa joylarni o'zlaringiz ko'rib ketishlaringiz mumkin. Shuning uchun 13-aprel chislo bir xil, sana bir xil bo'lganligi bilan sekundlarigacha ham qarashlaringizga to'g'ri keladi. Va shuningdek adresning o'zi ba'zi bir joylarni masalan to'g'rilaydi. Masalan, omboringizda 10-56 kg masalan 200 kg masu 2200 dona emas, 2000 dona ishlab chiqardik desa, 2000 donani zapolniy tugmachasini bossa, ko'rib turganlaringizda mahsulotlarimiz ko'proq ekan, ko'proq ketib qoladi. OK tugmachasini bossak, skladinga, omboringa 160 kg un yetmaydi deb chiqarib qo'yadi. Mana shunday jarayonlarini o'zi avtomatik ravishda Brez dasturi sizlarga ko'rsatib beradi. Omborga agar mahsulotlaringiz qanchaligini bilmoqchi bo'lsalaringiz, materialni atchotga kirib bilishda jarayonni sizlarga ko'rsatib o'tuvdi. Xuddi shunday tartibda ko'rib chiqasizlar. Mana shunday tartiblarini yana ko'rsatib o'tish maqsadiga muvofiq deb o'ylab ko'rsatyapman. Materialiga kiramiz, zapolniy tugmachasini bossak, mana shu ishlab chiqarish jarayonini ko'rishimiz mumkin. Mana soat 12:00 da bo'lgan bo'lsa, endi peremishenini masalan 14:00 da qilish kerak bo'ladi. OK tugmachasini bosamiz. Mana OK tugmachasini bosdik va provodkasini ko'rib chiqamiz. Provodkasini ko'rsak, debit 28.10, kredit 28.10, faqat asosiy omborga kelib tushdi Navoiyxona bo'limidan. Endi skladga kiramiz, materialni atchotga kirib, uni tekshiramiz, qilgan operatsiyamizni tekshiramiz. 13-aprel holatini qo'yamiz. Shotga 28.10 ni qo'yishimiz mumkin, pashitam qilib, sklad, asnovnoy skladni avval ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana 200 dona non kirib keldi asosiy omborga. Endi buni bemalol sotishimiz mumkin bo'ladi. Xudo xohlasa kelgusi darslarda sotish jarayonini ko'rsatganimda ko'rib chiqamiz. Asnovnoy ombor edi bu. Navoiyxona skladiga ham kiramiz. Farmirovat tugmachasini bosamiz. Mana Navoiyxona omborini ham ko'rishimiz mumkin. 200 ta non kirim bo'ldi. Avval atchot proizvodstvo za smeni bo'limida va расходidan перемещение товаров qilib 200 ta nonni berganimizni ko'rishimiz mumkin. Umuman boshqa shotlarni ham ko'rib chiqmoqchi bo'lsa, mana bunda bo'sh qoldirib, mana shunda OK tugmachasini bossa ko'rishimiz mumkin. Mana 10-chi shotimizda korxonaning material xarajatlarini ko'rishimiz mumkin. Kun boshida 13-aprel boshida mana shuncha materiallarimiz bor edi. Narxlari mana shuncha so'mdan. Ularni hech qanday kirim bo'lgani yo'q. Ularni xarajatga berib yubordik va mana shunday korxona omboriga materiallarimiz qolganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Buni yana отчёты оборотной сальдовой ведомствона ham ko'rishimiz mumkin. Keyinlar birdan shuni ham ko'rsatib o'taman. 13-aprel holatini ko'ramiz. 13:04 Svarmirovitni bosamiz yoki Ctrl Enter. Mana qarasalaringiz 10-shotda kun boshida materiallarimiz shuncha va kun oxirida shuncha kredit, demak, buni o'nni krediti degani materiallarimiz chiqib ketganligini ko'rishimiz mumkin. 20-10 asosiy ishlab chiqarish mana xarajatlari oshib ketyapti endi. Asosiy ishlab chiqarish xarajatlarini ko'rishimiz mumkin va tayyor mahsulotimiz
omborda tayyor mahsulot yaratilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu yerdan. Mana 13 aprel holatida ishlab chiqarish bo'limini ko'rgan bo'ldik sizlar bilan. Bular bilan tekshirib chiqishlaringiz mumkin ombordagi mahsulotlar bilan. Hozir sizlar bilan kalkulyatsiya qilish jarayonini ham birdan ko'rib chiqamiz. Kalkulyatsiya qilishdan oldin shotlarni yopib chiqishimiz kerak avval. Buning uchun reglamentli operatsiyaga kiramiz. Zakritim mesitsini bosamiz, dabavit tugmachasini bosamiz. 30 aprel holatida bizlar oyni yopishimiz kerak bo'ladi. Начисление налогов ni mana bu yerda ptichkasini bosib qo'yamiz, chunki ish haqi hisoblanmagan. Agar mana shuni bosib qo'yib OK tugmachasini bossak, bu yerda ashibka beradi. Shuning uchun mana shu ptichkasini bosib qo'yamiz. Chunki oy oxirida bizlar albatta ish haqi hisoblashimiz kerak bo'ladi. Mana shu ish haqlarini hali hisoblaganimiz yo'q, asosiy vositalarni hali o'tganimiz yo'q. Xudo xohlasa, kelgusi darslarda asosiy vositalarni o'tganda yana ko'rishimiz mumkin. Bu yerdagi xarajatlarni, boshqa shotlarda aks ettirish jarayonlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun mana shunday qilib OK tugmachasini bosib qo'yamiz. Oy oxirida bo'ladi bu albatta. Endi kalkulyatsiya qilish jarayoniga qaytamiz. Operatsiya, reglamentli operatsiya, spravki rasчёты va kalkulyatsiyaga kiramiz. Mana shu yerda bizlar tayyor mahsulotimizni haqiqiy tan narxini kalkulyatsiya qilishimiz mumkin bo'ladi. Sformulyat tugmachasini bosamiz. Mana ko'rishimiz mumkin 30 aprel holatida tayyor mahsulotimiz nonga ketadigan xarajatlarni ko'rib chiqamiz va nonning tan narxini bilib olishimiz mumkin. Qarasalaringiz juda katta summa bu yerga chiqyapti, 3668 so'm. Nima sababdan buncha nonimiz tan narxi katta chiqqanini hozir sizlar bilan ko'ramiz. Chunki bizlar hali bittagina faqat xomashyo materiallar sarfladik. O'sha xomashyo materiallarimiz bunchalik katta emas. Shuning uchun birdan ko'rib chiqamiz. 200 ta nonga ketadigan 200 ton non ishlab chiqardik. Jami 733750 so'mlik bir oyda asosiy ishlab chiqarish xarajatlari bo'lyapti. Shuni 200 ga bo'lsak, mana shu bitta dona nonning narxi kelib chiqyapti. Xomashyo materiallarni jami tan narxi 173750 so'mni tashkil qilyapti o'zi. 173750 so'm. Bu 173750 bo'lamiz 200 ga 868 so'mni tashkil qilyapti nonimiz tan narxi. Lekin qarasak, mana bu yerda yana bitta xarajatlarimiz bor ekan. Qarasalaringiz tuz 300 so'm xarajat bo'lgan, droji 2450 so'mlik, yo 3000 so'm va 168000 so'm xarajat bo'lgan, jami 200 ta nonga, jami 173750 so'm. Lekin bu yerda aytayapti, 1-apreldan 560000 kirib kelyapti, qo'shilyapti bularni tan narxiga. Nima sababdan? Aytayaptiki, assastik nevozavrishonni va proizvodstva tugallanmagan ishlab chiqarish qoldig'i kelib chiqyapti, kelib tushyapti buni ustiga. Haqiqatan ham shundaymi yo'qmi, shuni tekshirish uchun оборотна сальдо va ведомостке qaraymiz. 1-aprel holatiga qaraymiz. 0104 30.04 tugmachasi sformulyatni bosamiz. 20.10 asosiy ishlab chiqarish jarayon shotiga qarasak, haqiqatan ham 560000 so'm kelib qoldi qolganini ko'rishimiz mumkin. Bu 560000 so'm nima hisobdan kelib tushgan? Buni ko'rmoqchi bo'lsak, 0103 3103 qilib ko'rishimiz mumkin. Bu yagona ijtimoiy to'lov va ish haqi bo'yicha xarajat jami 560000 so'm xarajat mana shu non texi xarajatlariga ketyapti. Mana shuni ko'rishimiz mumkin. Bu eslaringizda bo'lsa, mart oyiga ish haqi hisoblaganda ko'rgan edik. Mana Salimov Ilhom non texi xarajatlarini qilgan. Mana shuni ko'rib chiqqan chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi mana shu xarajatlar 500 va 60000 so'mlik xarajat bu mahsulotimiz, tayyor mahsulotimiz tan narxiga kirib ketayotganligini ko'rishimiz mumkin. O'sha oyda mart oyiga ishlab chiqarish bo'lmaganligi sababli mana 560000 so'm mana shu nonimiz tan narxiga kirib ketdi. Shuning uchun mana qoldi qolmadi. Zakirti mesitsa bilgandan keyin 20-chi shotimizni o'zi avtomatik ravishda yopib chiqyapti. Tayyor mahsulot aprel oyiga kirib
kelganligi sababli hamma mana shu yerda turgan qoldiqlar mana shu oyga o'tib ketadi. Kalkulyatsiya jarayoniga endi qaytamiz. Kalkulyatsiya jarayonini ko'rsak, mana shunday tartibda tayyor mahsulotimiz nonni tan narxiga ketgan xarajatlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu tan narxni oshib ketishiga sabab o'zgarmas xarajatlar hisobidan. Bizlar buxgalteriya hisobi nazariyasidan bilamizki, korxona xarajatlari o'zgaruvchan va o'zgarmas xarajatlarga bo'linadi. Mana shu xomashyo material xarajatlari o'zgaruvchan xarajatlar hisoblanadi. O'zgarmas xarajatlar bu yerda esa mana shu ishlab chiqarish xodimlariga berilgan ish haqi hisoblanadi. Qancha nonimiz ko'p, non ko'p ishlab chiqarsak, non mahsuloti shuncha mahsulotimiz tan narxi arzon bo'ladi. Nima hisobidan? Albatta, bizlarga hammamizga ma'lumki, mana shu o'zgarmas xarajatlar hisobidan. Hali bu o'zgarmas xarajatlarga faqatgina ish haqi xarajatlari kiryapti. Hali bunga kiradi asosiy vositalarning amortizatsiyasi, agar ijaraga turgan bo'lsak, ijara xarajatlari, bunga ko'pgina omillar ta'sir ko'rsatadi o'zgarmas xarajatlarga. Mana shu o'zgarmas xarajatlar hisobidan mahsulot tan narxi oshib ketganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun kalkulyatsiya qilish jarayonida albatta bizlar hisobga olishimiz kerak, bir oyda qancha quvvatda ishlaydi, qancha miqdorda non ishlab chiqarishimiz mumkin, shuni bizlar hisobga olishimiz kerak. Qancha miqdorda ko'p ishlab chiqarishsak, shuncha mahsulotimiz tan narxi kamayishiga erishgan bo'lamiz. Mana shularni hisobga olishlaringizni so'rayman kalkulyatsiya qilayotgan jarayonda. Kalkulyatsiya qilish jarayonida endi mana shu yerda oborotkalarimizni ko'rishimiz mumkin. Mana korxonani oborotkamiz, korxona yaratgan korxonamizni oborotkalarida anchagina shotlar aylanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xudo xohlasa, bugun sizlar bilan sotish, ya'ni prodaja bo'limini o'tamiz. Dastavval korxona xaridorlarga tayyor mahsulotni sotmoqchi bo'lsa, unda ikki tomonlama shartnoma tuzilishi kerak bo'ladi. Ushbu shartnomalarni korxona Word'da ham qilishi mumkin. Word'da chiqarib, ikki nusxada chiqarib, uni rasmiylashtirib qo'yishi ham mumkin. Agarda korxona hamma hujjatlarni ham dasturga kiritmoqchi bo'lsa, unda quyidagicha kechadi. Prodaja bo'limiga kiramiz. Dogor degan faylni tanlaymiz va dabavi tugmachasini bosamiz. Sanalar qo'yiladi. Kontragent qismida korxona qo'yiladi. Yangi korxonani yaratib o'tish jarayonini tushuntirib bermayman, chunki oldingi dars tushuntirganman. Happy Baby 3.7 MCC bilan oldingi darslarda eslaringizda bo'lsa, korxonamizga pul kelib tushgan edi tayyor mahsulot bo'yicha. Mana uni ham ko'rsataman. Panel funksiyaga kirib ko'rishimiz mumkin. Bank, Bibski bankidan 30 mart holatida Happy Baby korxonasidan 40-10 shotimizga 20 million so'm mablag' avans tariqasida kelib tushgan edi xaridorlardan to'lov. Buni oldingi darslarda ko'rdik. Xuddi shunday tartibda davom ettiramiz. Mana shu korxonani tanladik. Shartnomalar shotlarini qo'yib chiqamiz. Mana shotlarni qo'yib chiqdik. Asosiy ombordan ketadi. Albatta tayyor mahsulotlar asosiy ombordan sotiladi. Keyin rahbarlarni ism familiyalarini qo'yish mumkin. Dabavi tovar degan joyga kelamiz. Dabavi tugmachasi bosiladi. Tayyor mahsulotimiz nonni tanlaymiz. Mana nonni tanladik. Qancha miqdorda shartnoma qilyapmiz? Aytaylik 1000 ta nonga shartnoma qilib qo'yamiz. Non narxi 2000 so'mdan bo'lsin. Mana shunday tartibda shartnomani qo'yib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Keyin Dogor shot degan joyga kelib, OK tugmachasini bossak, mana bunda shartnomani nusxasi kelib chiqadi. Lekin mana shu shartnoma korxonaga, korxonani faoliyatiga mos kelmasligi mumkin. Shuning uchun men Word'da qilishlaringizni yana tavsiya qilaman. Agarda Word'da bo'lgan bo'lsa, programmistlarga aytib, maxsus dasturchilarga aytib, mana shu punktlarini, bandlarini, shartnoma bandlarini o'zgartirib, tekstlarni o'zgartirib chiqish ham mumkin bo'ladi. Tartibi lekin shunday bo'ladi. Agarda kimda-kim Adnes dasturida mana shu shartnomalarni qilishni
xohlasa agar hammasini avtomatlashtirilgan tizim bo'yicha qilmoqchi bo'lsa, mana shularni ko'rib chiqib, xatolari bo'lishi mumkin, korxona faoliyatiga mos kelmaydigan punktlari, bandlari bo'lishi mumkin, mana shu bandlarini o'zgartirib chiqishi mumkin bo'ladi. Umuman olganda mana shunday tartibda kechadi shartnomalarni rasmiylashtirish tartibi. Endi sizlarga sotish jarayonida ko'rsataman. Buning uchun prodaja bo'limiga kiramiz, realizatsiya tovarov va uslubga kiramiz. Tabarruk tugmachasi bosiladi, prodaja komissiya qilinadi, sana qo'yiladi. Albatta asosiy ombordan sotamiz, asosiy ombor tanlanadi. Kontragent qismida boyagi shu Happy Baby korxonasini tanlaymiz. Rashod Nishod mana shuni tanlaymiz. Rashod Nishodlarini hammasini bizlar qo'yib chiqqanmiz. Shuning uchun oddiygina tanlab qo'yish imkoniga ega. Agar bu yana boshqa korxonalar bo'lsa, kontragent qismini o'zgartirib, kerakli korxonalarni tanlab, shartnomalarni qo'yib bajarishimiz mumkin bo'ladi. Tavari degan joyga kelamiz. Tabarit yoki insert tugmachasini bosamiz. Produktsiya bo'limiga kiramiz, nomni tanlaymiz. Tayyor mahsulotimiz faqatgina nom bo'lganligi uchun tanladik. Kalitsva miqdorini yozamiz. Qancha miqdorda sotmoqchi bo'lsak, o'shani yozib chiqamiz. Aytaylik, 200 ta bo'lsin. Eslaringizda bo'lsa, ko'rishimiz mumkin skladdan materialni atchotga asosiy omborimizga qancha tayyor mahsulotimiz qoldig'ini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. 3004 holatida ko'rishimiz mumkin. Tayyor mahsulotimiz 28 da turadi. Skladga kelamiz, asosiy omborni tanlab, svarmer tugmachasini bossak, o'zi qoldiq 200 ta tayyor mahsulotimiz bor ekan. Kelinglar, shuni 200 ta emas, 100 tasini sotaylik, qolgan 100 tasini yana boshqa ko'rinishda sotish jarayonini sizlarga ko'rsataman. Narxi shartnomaga 2000 so'm yozdik. Agar narximiz o'zgarmasa, shu holatda tursa, 2000 so'mdan sotamiz. Nimaga men bu bunday deb tushuntirib beryapman? Chunki mahsulot narxlari oshib ketishi mumkin. Agarda mahsulot narxlari oshsa, korxona yana qo'shimcha kelishuv qilishi mumkin. Mana dop saqlashini degan joyi bor. Yana qo'shimcha kelishuv qilib, mana bularni ham o'zlariz yana ko'rib chiqishlaringiz mumkin. O'sha shartnomani narxlarni o'sganligi sababli yoki pasayganligi sababli yana qo'shimcha kelishuv qilib sotish ham mumkin tayyor mahsulotlarni. Endi albatta shartnomani avvalambor bandiga qaraladi. Shuning uchun 100 ta nonni sotamiz 2000 so'mdan, jami 200 ming so'm. Mana avtomatik ravishda 28-10 va 90-10 shotlarga provodkani beryapti. Agar qo'shilgan qiymat solig'i bilan bo'lsa 64-20 ga oladi. Bizlar hozircha qo'shilgan qiymat solig'ini hisobga olmasdan sotyapmiz. Agar qo'shilgan qiymat solig'i bilan bo'lsa, mana bu yerda qo'shilgan qiymat solig'larini hozirda 15% ni tashkil qilyapti. Shularni qo'ysak, yana avtomatik ravishda 64-20 ga olib boriladi va 91-10 shot bilan tranzit shotlar bilan mahsulot tan narxini spesifikat qiladi o'zi avtomatik ravishda. Endi ikkinchi bo'limchasiga o'tamiz, bu uslugi. Agarda shu tayyor mahsulotimizni yetkazib berish bo'yicha yoki boshqa bir qandaydir xizmat ko'rsatgan bo'lsa, ushbu korxonalarga mana shu yerdan uslugi bo'limini tanlab, tavovut qilib, yana qo'shimcha ravishda masalan yetkazib berish deb boshqa deb qo'yib, faqat mana bu yerga pitichka qo'yib tanlashimiz mumkin. Qaysi qandaydir biron-bir xizmatni amalga oshirsa, shartnomaga ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin. Mana shularni to'ldirib chiqishimizga to'g'ri keladi. Shita uchota Rashotov. Bu avtomatik ravishda bu ham qo'yiladi o'zi bu shot. Chunki korxonamiz kimga sotadi tayyor mahsulotini? Albatta xaridorlarga sotadi. Agarda mahsulotimizni xaridorlarga sotganda avansni yopadigan bo'lsa, avans kelib tushgan bo'lsa, unda 40-10 oladi. 13-10 oladi. Agarda bizlarga oldindan shu Happy Baby MCC korxonasi oldindan pul tashlab qo'ygan bo'lsa, bizlarga bu mablag'ini mablag'i hisobidan tayyor mahsulotni qoplaydigan bo'lsa 40-10 ga olib boriladi. Dopolnitsiyna degan joyga kelamiz. Bularni o'zi avtomatik ravishda o'zi qo'yadi. Faqat tushuncha berib ketish uchun qo'yapman. Yo 40-10 ga yo 13-10 ga o'zi qo'yib chiqadi bu shotlarni. Dopolnitsiyna degan joyga kelamiz. Endi
At tavar atpustil degan joyiga ombor modulini qo'yamiz. Mana ombor modulini qo'ydik, transportlarni qo'yib chiqamiz. Albatta bular tochni bo'lishi kerak. Masalan, 30 inglizcha bo'ladi, 30 de, masalan 3ta 1 misol tariqasida yozyapman. Mana shunday tartibda qanday avtomobil raqami bo'lsa, shunday tartibda rasmiylashtirib qo'yiladi. Familiya isimlari, masalan Fayziyev bo'lsin, masalan Fayziyev, Alisher misol. Mana shunday tartibda qo'yib chiqiladi va albatta ishonchnoma nomerlari to'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak. Ishonchnoma nomeri aytaylik 1-15 aprel holatda bo'lsin. Ishonchnoma kimga berildi? Masalan, Muhammadiyevni o'zi kelib olib ketayotgan bo'lsa, buni mana shunday rasmiylashtirib qo'yamiz. Muhammadiyev Z. Albatta ishonchnomaning sanalari va kalichisvalarigacha qaraymiz, summalarigacha ham qarashimiz mumkin. Oshib ketmagan taqdirda to'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak. Ishonchnoma asosida mana shunday shot faktura tuziladi va shot fakturani nusxasini mana bunday tartibda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu shot faktura ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Mana shuni 3 eksemplarda chiqarib olamiz. Albatta bu yerda mana shunday bo'sh kataqchalar turibdi. Bular bunaqa bo'sh kataqchalar turmasligi kerak. Mana o'zimizning telefonlarimiz, rekvizitlarimizni qo'yishimiz kerak. Korxonani, Happy Baby korxonasini ma'lumotlarini to'liq kiritmaganimiz uchun mana shunday bo'sh turibdi. Shuning uchun har bir korxonani ma'lumotlarini to'liq va aniq kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana shunaqa kamchiliklarga yo'l qo'yilmaslik uchun mana tayyor mahsulotimizni sotdik. Mana shunday tartibda bo'ladi. Korxona rahbarlari, korxona buxgalterlari va boshqa nimalar ombor mudirlari qo'yib chiqadi. Mana bu yerda yana Muhammadiyev Z turibdi. Bu boshqa korxonani rahbari bo'lish kerak. Muhammadiyev Z bizlarni korxonamiz rahbari, shuning uchun mana Fayziyev Alisherni o'zini ham qoldirishimiz mumkin bo'ladi. Fayziyev A yozishimiz ham mumkin bo'ladi. Endi misol tariqasida yozganligim uchun shunday bo'lib ketyapti. Keyin Paluchin degan joyda mana shu ishonchnoma olgan shaxsning imzosi qo'yiladi. Mana shu Fayziyev A ham shofyor bo'lyapti, ham shu ishonchnomani olib ketyapti. Olib kelganligi bo'yicha shu korxona o'sha Happy Baby korxonasi xodimiga beriladi. Mana shuni 3 ekzemplyar chiqarib olamiz. Bir ekzemplyarini xaridorlarga, mana shu doverenessni ishonchnomani olib kelgan shaxsga beriladi va 2 ekzemplyar korxonada qoladi. Bittasi bir ekzemplyari korxona bosh buxgalteriga qoladi va yana bittasi materialni atchot uchun, tayyor mahsulotlar hisobotini olib borish uchun ombor mudiriga topshiriladi. Endi mana shunday tartibda rasmiylashtirilgandan keyin OK tugmachasi bosiladi va provodkasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Provodkasini qarasak, boyagi qarzimiz yopilyapti. Mana 63-10 shotdagi o'sha bizlarga kreditorlik qarzi yopilyapti. Yana bitta narsani ko'rsatib o'tmoqchiman. Vipska bankaga turgan boyagi 40-10 shotimiz bu yerga avtomatik ravishda 40-10 ni qo'yapti, lekin provodka bu yerda 40-10 bo'lmaydi, mana shu 23-20 million, bu 63-10 bo'ladi, chunki 30 martda oldindan bizlarga korxona tashlab berilyapti. Bu yerda shunday turgan bo'lishi mumkin, lekin buni tekshirish uchun отчёт оборотно сальдовой ведомстве qarashimiz mumkin bo'ladi. Mana 30 mart holatida qaraymiz. Sformirovat tugmachasini bossak, mana bu boyagi 20 million pulimiz mana 63 ga turibdi. Lekin bu yerda Vipska bankada 40 ta ko'rsatyapti. Aslini olganda bu yerda provodka bermayapti. U faqatgina bank xizmatlarining provodkasini beryapti. Haqiqiy provodka mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Mana 63-chi shotga olganini ko'rishimiz mumkin. Happy Baby korxonasidan 63 ga olyapti. Agarda mana shu 30 mart va 30 aprel bo'lganda 40-10 shotimizga olgan bo'lar edi. Chunki tayyor mahsulotni bizlar yetkazib bergandan keyin bo'lgan taqdirda. Shuning uchun korxonada boyagi
13-10 shotda yopilyapti. 40-10 hisobidan 40-10 90-10 200 ming so'mlik tovar yetkazib berilyapti va tayyor mahsulotimiz tan narxini 91-10 ga olib boryapti. 150 ming. Lekin mana shu 150 ming bu hali haqiqiy tan narxi emas. Bu eslarizda bo'lsa, производство qilganda mana shuni qo'ygan edik. Производство ko'rsataman. Atchot производство qilgandan keyin 1,5 ming so'm rejalashtirilgan narxni qo'yganimiz hisobidan shunaqa beryapti. 1,5 so'm rejalashtirilgan narx. Shuning uchun отчёты оборотной сальдо ведомстве kirib, endi 15 aprel holatini tekshirib chiqamiz. 15 aprel holatini ko'rgandan keyin mana 200 ming so'mga sotdik, 150 mingga tayyor mahsulotimizni tan narxini ko'rsatyapti. Aslida olganda tayyor mahsulotimizni tan narxi eslarizda bo'lsa, kalkulyatsiyadan ko'rgan edik. Tayyor mahsulotimizni tan narxi 3668 so'm chiqyapti. Bu yerda 150 ming turibdi. Chunki bizlar oy oxirida zakriti mesitsiya qilganimiz yo'q hali. Endi zakriti mesitsiya qilganimizdan keyin mana shuni bosib, yana boshqatdan OK bosganimizdan keyin endi boyagi tan mahsulot tan narxini to'g'ri hisoblaydi. Mana sfarmer tugmachasini yana boshqatdan bosamiz 304 holatida. 304 qilamiz. Mana oy oxirida yopish jarayonini ko'rishimiz mumkin. 366.875 ming so'm tayyor mahsulot tan narxi bo'lyapti. Bu kalkulyatsiyaga qarab hisoblayapti. Har bittasini bahosini 100 ta nomni bahosiga, ya'ni ko'paytirib hisoblayapti. Qarasalaringiz, tayyor mahsulot endi bu misol tariqasida bo'lganligi bo'yicha shunday chiqyapti. Tayyor mahsulotimiz tan narxidan past bahoda sotilyapti. Bunda albatta soliq to'lash kerak bo'ladi. Agarda mabodo shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, korxonada tayyor mahsulot tan narxi katta bo'lib, sotilgan bahosi arzon bo'lsa, mana shu ikkovi o'rtasidagi farq, ya'ni 166.875 so'mdan korxona soliq, foyda solig'i yoki yagona soliq to'lovchi bo'lsa, shu ushbu soliqlarni to'lashi kerak bo'ladi. Endi misol tariqasida bo'lganligi uchun 91-chi shotimiz hozir katta bo'lyapti. Aslini olganda o'zi korxonalarda bunaqa bo'lmaydi, zararga hech kim ishlamaydi. Shuning uchun mana shunday provodkalarni ham o'zlaringiz yana ko'rib, tekshirib chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana shu sotish jarayonida mana shu realizatsiya tavarifiy uslub bo'limida qilinadigan operatsiyalar mana shulardan iborat edi. Endi hozir yana bitta yo'li bor, tayyor mahsulotni sotishni. Bu tayyor mahsulotni ombordan sotdik. Endi tasavvur qilamiz, korxonani magazini bo'lsa. Agarda korxonani magazini bo'lsa, asosiy ombordan magazinga avval beriladi. Davlat qilamiz, yana permishenni tavarifdan OK tugmachasi bosiladi. 15 aprel holatda mana ko'rishimiz mumkin, skladdan materialni отчётga 15 aprel holatiga yana 100 ta materialimiz qoldi. Mana shunday tartibda har doim tekshirib borishimiz kerak. Asosiy omborlarimizni mana 200 ta mahsulotdan 100 tasi ketdi, yana 100 ta. Mana shu 100 ta mahsulotimizni, tayyor mahsulotimizni endi magazindan sotish jarayonini ko'rsataman. Отправитель endi bo'ladi bu yerda asosiy ombor, получатель bo'ladi. Mana korxonani yana bitta magazin bo'limini ochamiz. Oddiygina magazin yozib qo'yayapman. Magazin yozib xohlasalaringiz bu оптовый bo'lishi mumkin, розничный bo'lishi mumkin. Bu korxonani faoliyatdan kelib chiqib qo'yish mumkin bo'ladi. Magazin, magazinga ответственный лицолarni, javobgar shaxslarni qo'yishimiz mumkin. Masalan, Salim Filxon bo'lishi mumkin. Misol tariqasida yozyapman. Tovariga kelib tushamiz. Men tezda ko'rsatib o'tyapman. Sizlar buni sekinlashtirib ko'rishlaringiz mumkin. Oldingi darslarda ham aytuvdik. Produksiyaga kiramiz. Nonni sotish jarayonini, nonni asosiy ombordan magazinga berish jarayonini ko'ryapmiz. Magazinga 100 ta nonni bersak, 28-10 dan beramiz, 29-20 ga beramiz. 29-23 ga berishsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Mana ochib ko'rishlaringiz mumkin. Adnes dasturida shunaqa shotlar bor, subshotlar ochilgan. Mana shuni tanlashimiz kerak bo'ladi. Har bittasining o'zining funksiyasi bor, o'zining vazifasi bor. Har bitta shotni 29-23 ga olamiz. OK tugmachasini bosamiz. Sfarmerovat bossak mana ko'rishimiz mumkin, tayyor mahsulotimiz omborda qolmadi. Asosiy omborga qolmadi. Magazinga esa
bir yerde kurulmaydı çünkü kurunadı fakat şotunu doğru koyuşumuz kere 28'i 10'a kurulmaydı 29'i 20'e koyuşumuz mümkün yok ama şotunu koymasak buladı 29'i 23 kılıp magazinini tanılasak tam buladı monotno 100'te magazinge kilip düştü. Şimdi bundan çıkıp gitmemiz yana satış jarayoniga qaytamiz. Prodaja bo'limiga kelamiz. Naqd pulda sotmoqchi bo'lsak, atchot o rozniçnyh prodajaga kiramiz. Tayyor mahsulotimizni tovar sifatida olib, endi chaqini savdoga sotamiz. Nazorat kassa mashinasi bo'yicha sotishimiz kerak bo'ladi. Sklad endi magazin bo'ladi, chunki magazindan sotamiz endi tayyor mahsulot bo'lmadi. Endi biz tayyor mahsulotimizni tovar sifatida qabul qilganimiz bo'yicha nonni olamiz. Kalichestvo 100 ta. Non narxini yana 2000 dan misol tariqasida sotmoqchi bo'lsa, avtomatik ravishda 29 23 ni o'zi provodkani beryapti. Bu hech qayerga bizlar tanlaganimiz yo'q. Adnes dasturini o'zi avtomatik ravishda beradi. Agar endez bilan sotadigan bo'lsa 14 20 90 10 91 10 o'zi olib ketganligini ko'rishimiz mumkin. Buni tovar sifatida ham 90 20 91 20 sifatida ham olishimiz mumkin bo'ladi. Okey tugmachasi bosiladi. Provodkasini ko'rishlaringiz mumkin. Yana CB91 10 kredit 29 20 150 yana o'sha narxlar kelib tushganligini ko'rishimiz mumkin. Endi 40 10 emas, 50 10 korxonani kassasiga pul kelib tushyapti tayyor mahsulotlarni sotganda. Buni 200 000. 150 000 bu yana planovi narx, rejali narxni ko'rsatyapti. Yana atchodiga kelamiz. Оборотный saldo va ведмисни ochib 30 aprel holatini ko'rsak, mana 150 000 yana tan narxini keltirib chiqaryapti. Yana buni uchun oy oxirida zakrit messa qilganda o'zi yopilib ketadi. Mana okey tugmachasi bosiladi. Shuning uchun bu oy oxirida qilinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. 200 000 va 150 000 yopilib bu yerga tushadi va narxi 150 000 haqiqiy bahoga o'zgaradi. Mana yana o'sha bahomizga o'zgardi. Shuning uchun mana shunday tayyor mahsulotlarni tan narxini bizlar har doim nazorat qilib borishimiz kerak. Tan narxidan past bahoda sotish mumkin emas. Chunki korxona zarar ko'radi.